ramazon haytini nishonlash to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidentining qarori yangi o'zbekistonda amalga oshirilayotgan ko'lami teran ahamiyati yuksak islohotlar xalqimizning tinch va farovon hayotini ta'minlash inson qadrini ulug'lash fuqarolar uchun vijdon erkinligi huquqini to'liq kafolatlashning mustahkam asosi bo'lib xizmat qilmoqda yurtimizdagi barcha mo'min musulmonlar muborak ramazon oyini bu yil ham yaratilgan qulaylik va imkoniyatlardan samarali foydalanib tinch va osuda hayotning qadriga yetish hamda unga shukrona keltirish kayfiyatida o'tkazdilar xalqimiz uchun ezgulik va muruvvat ruhiy poklanish oyi hisoblangan ushbu qutlug' kunlarda ulamolar imom xatiblar muhtaram faxrilar, mahalla oqsoqollari va faollari tomonidan joylarda 20 mingdan ziyod ma'naviy ma'rifiy tadbirlar amalga oshirildi ayniqsa saxovat tadbirlari doirasida 100 mingdan ortiq kam ta'minlangan xonadonlar holidan xabar olinib ularga ijtimoiy yordam va ko'mak ko'rsatildi bu esa yurtdoshlarimizning hayotdan rozi bo'lib yashashi hamda ramazon hayiti bayrami shkuhining yanada oshishiga xizmat qilmoqda muborak ramazon hayiti mohiyatida mujassam bo'lgan xayru saxovat mehr oqibat insonparvarlik singari azaliy an an'ana va qadriyatlarimizni asrab avaylash hamda keng targ'ib etish xalqimizning ezgu niyat va orzu intilishlarini qo'llab quvvatlash maqsadida birinchi joriy yilda ramazon hayitining birinchi kuni ikkinchi may dushanba kuniga to'g'ri kelishi to'g'risida o'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashi tomonidan qabul qilingan qarorni inobatga olib mamlakatimizda 2022 yil 2 may kuni ramazon hayiti bayrami sifatida keng nishonlansin o'zbekiston respublikasi prezidentining 2022-yil 30-apreldagi ming yigirma ikkinchi yil o'ttizinchi apreldagi o'zbekiston respublikasi prezidentining 2021 yil 20 dekabrdagi 2022 yilda rasmiy sanalarni nishonlash davrida qo'shimcha ishlanmaydigan kunlarni belgilash va dam olish kunlarini ko'chirish to'g'risidagi pf 35 son farmoniga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi pf 131 son farmoni bilan 2022 ming yigirma yil uchinchi to'rtinchi may kunlari qo'shimcha dam olish kunlari sifatida belgilanganligi ma'lumot uchun qabul qilinsin ikkinchi qoraqalpog'iston respublikasi vazirlar kengashi viloyatlar va toshkent shahar hokimliklari din ishlari bo'yicha qo'mita mahalla va nuroniylarni qo'llab quvvatlash vazirligi hamda jamoat tashkilotlari bilan hamkorlikda ramazon hayiti xalqimizning milliy va diniy an'analariga mos ravishda o'tkazilishi uchun tegishli chora tadbirlarni amalga oshirsin turizm va madaniy meros vazirligi transport vazirligi bilan birgalikda yurtdoshlarimiz uchun muborak ramazon hayiti kunlarida mo'tabar ziyoratgohlar va tarixiy qadamjoylarga ziyoratlarni tashkil etish maqsadida qulay sharoit va imkoniyatlar yaratsin uchinchi o'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi o'zbekiston milliy axborot agentligi va boshqa ommaviy axborot vositalariga ramazon hayitini nishonlash bilan bog'liq tadbirlarni keng yoritish tavsiya etilsin to'rtinchi o'zbekiston respublikasi prezidentining ayrim qarorlari ilovaga muvofiq o'z kuchini yo'qotgan deb hisoblansin beshinchi mazkur qarorning ijrosini nazorat qilish o'zbekiston respublikasining bosh vaziri aripov va o'zbekiston respublikasi prezidentining maslahatchisi kamilov zimmasiga yuklansin o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev